بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم din qardaşlarımız, qadirli tinglovchilarimiz, hozir siz azizlarga din-i diyonatimiz, iymon e'tiqodimiz, shariatimiz ahkomlari, islom ta'limotlari borasidagi siz aziz tinglovchilardan kelgan savollarga biz kamina tomonidan berilgan bir ojizona savol javoblar to'plamini taqdim qilmoqdamiz. Siz eshitadigan bu ma'lumotlarni ushbu tartibda vujudga kelishiga ba'zi bir muxlis birodarlarimiz sabab bo'ldilar. Xususan xalqimiz ichida shuhrat qozonib borayotgan Navroz nomli radio rahbariyati xodimlari va ba'zi muxlislarining sa'y ko'rishlari sabab bo'ldi. Avval boshda yaxshi niyat bilan boshlangan bu savol-javoblar radio xodimlari tomonidan bir turkum shakliga keltirilib, Hikmatli dunyo degan purmazmun bir nomni ham olgan. Unda siz muhtaramlardan kelgan ijtimoiy hayot haqida, oilaviy hayot haqida, halol harom va hayotimizda uchrab turadigan ko'pgina turli tuman savollarga dinimiz ta'limoti, shariatimiz ahkomlari bo'yicha berilgan javoblardan tashkil topgandir. Albatta, bir muddat davom etgan va haftaning ulug' kuni bo'lmish juma kunida juma namozidan keyin siz muhtaramlarning e'tiboringizga taqdim qilinayotgan bu turkum asta-sekin Alloh taoloning yordamida ko'pchilikni e'tiborini qozonib, ko'pchilikni qiziqishiga sabab bo'lib va ixlos bilan tinglashlariga sabab bo'lganligidan nihoyatda xursandmiz. Ba'zi bir azizlarimiz eshitgandan so'ng ana shu narsalarni yana bir eshitgisi kelayotganligi, ba'zi bir o'zi uchun juda ham zarur bo'lgan savol-javoblarni alohida bir qayta-qayta eshitish imkoni ham bo'lishi haqidagi orzularini ayta boshladilar. Shunga o'xshash istak, fikr va mulohazalarni e'tiborga olib, Hikmatli dunyo deb nomlangan turkum eshitishlarida sizning e'tiboringizga havola etilgan savol va javoblarni jamlab, hammasini bir yerda qilib, qo'ldan kelganicha sayqallab, alohida bir turkum qilib, sizning e'tiboringizga havola etishni iroda qildik. Bunda albatta yana Navroz radiosining xodimlari jonbozlik ko'rsatdilar. O'tgan ma'lumotlarni hammalarini qayta to'plab, tartibga solib va juda ham bir chiroyli holda yozib, to'plab, xohlagan kishi xohlagan vaqtida eshita oladigan darajada qilib yozib bitirdilar. Mana bu hozirgi sizning e'tiboringizga havola qilayotgan turkumimiz Hikmatli dunyo turkumining birinchi juz'i hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo o'zining roziligini ko'zlab qilingan bu kamtarona xizmatni dargohida qabul aylagan bo'lsin. Bu ishga xizmat qilgan barcha azizlarimizga Alloh subhanahu va taolo sog'lik, salomatlik, tinchlik, omonlik ato qilib, xalqimiz, dinu diyonatimiz,
şəriətimiz yolu da arıb barayatgan xizmətləri də Pərvərdigarı aləminin özü mədədkar olsun və bunu tinləb, düşünüb, uqub barayatgan kişilərimizni Allah Ta'ala həmməmizni, qabbimizni açsın və bunu təyərləgərlərgə həm, əda etkərlərgə həm, tinləb, əməl qırgərlərgə həm, bitməz, tügənməz, əcr səvablarını əta qırgən bolsun. Mərhaba, əzizlər, hikmətli dünyaga, mərhaba, əzizlər, dinimizin təlimatları, şəriətimizin əhkəmlərigə, mərhaba.